2025-yil 30 avgust sanasiga binoan sizlarga mototsikl narxlarini tanishtirib o'tib ketaman. Eng arzondan boshlasak, mana, 1900 dollar karbyurator motorligi, 2200 dollar injektor motorligi. Mana, replika mototsikllarimiz ham bor. Mana bu yog'i, mana, 400 kubalik street modelimiz bor, 400 kubalik, hop, replika mototsiklimiz. Ho'p, bularimiz 3300 dollar, 3400 dollar boshlanadi. Mana, H2 replikasi ham bor, ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda, mana, endi original Safe Moto 250 talik. Bu мономаятник, мономаятник ligi 4200 dollar. Kuju Moto, mana. Bu yoqda 400 talik 7100 dollar. Yana Safe Moto, Safe Moto 3700 ligi. Taro, Taro ham 4200 atrofida chiqadi. Xo'p. Ko'rishinglar mumkin, Kuju Moto 800 kubalik, 4 ta silindr bo'ladi. Narxi 12 500 dollar. Napoleon 250 talik 5400 dollar. Mana. Xo'p, bu tarafda Maxiao 500 talik. Bunimizni narxi 6900 dollar chiqadi. 500 kubalik, ikkita silindrli bo'ladi. Original, hamma yo'g'i original mana. Amortizatorlar ham original, Xitoy original bo'ladi. Xo'p, keyingilarimiz Safe Moto 675 SR, 675 talik, o'tayam ovozlari мощный chiqadigan apparat. 4 ta silindr, maksimal tezligi 230 250 ga to'g'ri chiqadi. Bunimiz narxi 9200 dollar. Hop, keyingisi Kove 400 talik, juda ham kuchli mototsikl, 400 talik, 4 ta silindrli. Bunimiz narxi 8000 dollar chiqadi. Yangilik bu ham. И Zontes. Zontes modelimiz, mana, bu o'zgacha, O'zbekistonda kam bunaqa model. Xullas, mana, Brembo tormoz sistemada, narxi 8,5 ming, 9 ming atrofida chiqadi. Ho'p, keyingi modelimiz, mana, eng yoqtirgan modelim Madeway 800 talik. Buni narxi 8950 dollar chiqadi. 800 kuba, to'rtta silindr, maksimal tezligi 250, 260 chiqadi. Mana, hamma funksiyasi bor. Ho'p, keyingisi Voga, ko'rishinglar mumkin, o'tayam мощный apparat. Mana, 660 talik. Ho'p, bunimiz narxi, hop, 9,5 ming atrofida chiqadi. Ho'p, keyingi modelimiz Madeway Street model. Bu ham original, 800 kuba, to'rtta silindr. Bunimizni narxi ham 8900 atrofida chiqadi. Bu bularimiz endi Safe Moto arzonlari, 3700 dollardan xarid qilib kelsanglar bo'ladi. Заказ ga yana ham sizlar xohlagan turdagi mototsiklni olib kelib beramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mana, bu off-road modellarimiz, bularni narxi 2,5 ming, 3,5 ming. Bular yana, mana, replikalar. Bu tarafda skuterlar bor, 950 dollardan. Mana, 950 dollar bulari, 1250 dollar. Bu yoqda, mana, XR modellarimiz ham bor, bular ham 950 и bular ham 850. Mana, доставка uchun juda qulay. Xullas, bemalol kelsanglar bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Manzilimiz Qo'yliq beshinchi massivda joylashgan. Bu tarafimiz Qo'yliqdan kelishdi, bu tarafimiz, mana, Xonoboddan kelishdi. Xonobod, Qumariqdan kelishdi, o'ng qo'lda joylashgan. Pastda telefon raqam qoldirib qo'yaman, aloqaga chiqsanglar bo'ladi.